Cobalt avtomobilida стеклоподъёмник ni включатель ga tok kelish qanday keladi, minus qanday keladi, shuni tushuntirib beraman. Shuni Cobalt avtomobil bilib olinglar, hamma Cobaltlarda bir xil bo'ladi. Shuni qanday kelishini bilib olsanglar, o'rganishlar oson bo'ladi. Mana bunday turgan holatda shteker suqadigan tomoni mana birinchisi, mana shu tomonda, bu chekadagi mana qizil sim ekan, rangi boshqacha kelishi mumkin. Boshqa mashinalarda rangi boshqacha kelib qolsa, rangi boshqacha kelib qolishi mumkin. Mana chekadagi kalit tok bittasi bo'ladi, ikkita o'yida shishali предохранитель bo'ladi salonda, hozir ko'rsatamiz uni ham. Mana shu bitta kalit toki bo'ladi, keyin mana ikkinchisi, mana ko'p nimani yonida mana qorasi massa, bu ham kalit tok keladi, ikkita keladi. Bu включатель bittasiga kelib, bu massa ham kelib, bittasiga kelsa, oldi ikkita ishlatib, ikkita orqa ishlamay qolishi mumkin. Ana shunga ikkovi ham kalit tok kelishi kerak. Mana bu yerda ko'k qorani yonida ko'k oq yo'li bor ekan, mana shu ham kalit tok и qora massa. Bu yoqda mana orqa tomonida, keyin burchak bosadigan tomonda, chekka tomoni, mana bu tomonida, bu ham kalit tok. Bu kelmasa, yo orqa, yo oldiniki bo'ladi. Narigi tomonda ham aytgan ko'kim qorani yonidagi, u yo oldiniki, u ham orqa, ikkovining точный sini hozir bilganim yo'q. Endi bittasi orqani toki, ikkinchisi oldinni toki bo'ladi. Misol, endi ikkovi ham kalit toki bo'ladi. Mana chekkadagi mana shu bitta, ikkinchisi bu qorani yonidagi, mana qora massani yonida, mana kalit toki bo'ladi. Mana shu bitta kalit tok, keyin mana qora pastani massa, shular kelsa bo'ldi, qolganini включатель dan chiqmayotgan bo'ladi eshikdan. Ikkita motorchiga chiqib ketish, qolgan simlarni topib olsanglar bo'laveradi. Mana shular kelmay qoladi asosiy, mana shu ikkovini bilib olsanglar bo'ldi. Mana qora sim, bitta massa keladi, massa ham yo'qib qoladi ayrim paytlarda, massani ham tekshirasizlar. Keyin kalit tok mana shu, keyin bu chekkasidagisi. Mana hamma Cobaltlarda shunday, rangi o'zgarib ketishi mumkin, simlar rangi har xil chiqyapti yiliga qarab. Mashinalar yili o'zgarsa, ranglari ham, simni ranglari o'zgarib ketishi mumkin. Mana shu chekkadagi bitta kalit tok, hali qorani yonidagi yana bitta kalit tok, mana massa, bo'ldi. Shu bilan shuni topsanglar, qolganini topib olish osonroq bo'ladi. Keyin предохранитель lar mana bo'ladi ikkovi. Holi qizil 50 ikkita shishali turibdi, mana qo'lim bilan ko'rsatib ko'raman, mana bir, ikki, mana shu ikkovi aynakda ikkovlari Cobaltlarda mana shu turgan holat. Salon предохранитель lar mana tag tomonida ikkovi, kichikroq предохранитель lar, kattaroqda qo'yib qo'ying. Mana shu ikkovi aynaklarda, стеклоподъёмник larda предохранитель hisoblanadi. Shu ikkovi shishali, o'rtasi uzilib qoladi, uni ham o'rtasi yaxshi qarasanglar, e'tibor bersanglar, shu bilan ishlayveradi, xudo xohlasa.